Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар. Бүгүн жагын оокат мал базары аге кайрадан эле чипсиз киргизбей жатат, туугандар. Жок бекен? Жок. Şurada kengir aka. Чипти канчадан басып атасыздар? Баасы 150 сом экен, туугандар. Так. Ана бегасы. Жакыныраак. Кулагына карма, кулагына карма. Карма кулагына. Аге. Yok, kulağına karma. Kulağına karma. Бересиңби? Карма кулагына. Ой, кулагына кармасаң, эй. Аге. Чип бастырбай да, туугандар, бул жактачы. Караңыздар, чип басман сайын кирбей атат. Qancha tashla? 31 ketdimi? 31. Familiya, ey, familiya. Ey, familiya. Familiya. Qattiq aytsam, ey, Karimov. Karimov. Бир кассыз дагы киргизбей атат, туугандар. Караңыздар. Karimov oting kim oting? Ey, olib beraman aka. Ey, Egali, Karimov kim? Ne? Oti, oti. Ага, туугандар, бирканы басып келиңиздер, киргизбей жатат базарга. Ага, мен мына уйдан баштайын. Мына уйду канча атасыз, ака? 85 деп атасыз. 85 миң. Канча сүтү бар, ака? Эми 3 күн болду тууганы. Баласы эркекпи? Баласы ургач. Ургач. 85 миң деп атат, туугандар. 85 миң. Баласы ургач экен. Мына уй баа болуп атат, туугандар. Канча сүтү бар экен, ака? Ака, кош дедиңиз, коштум ака. Жаман сурадымбы? Жок, жок. Бериң айта онду. Жок, эркек. Баласы эркек экен, караңыздар. Кош дедиңиз, коштум ака. Кош. Канча деп атасыз, ака? 120 миң. 120 миң. Баласы эркек, швед. Канча берди, ака, буяк? 90 миң. 90 миңге бербей атат, туугандар. 70. 90 миң. Баласы эркекпи, ака? Баласы ургачыбы? Канча сүтү бар, ака? Ha? 4-5-6 экен да. Канча берди буяк? 70 миң. Бербей атат, туугандар. 70 миңге сатылбай атат. Сен YouTube'га чыгарасың. А? Канча сүт берет, ака? Сайлак. Канча деп атасыздар? 100 миң. Баласы ургачы? Баласы ургач. Ургач 100 миң. Буяк канча берди, ака, сыр болсо? 75. Жакшы. Бересизби? Баласы ургачы экен. Энеси тартынчы ака. Болду деди, туугандар. Канча бердиңиз, ака, сыр болсо? 50 бердим, 50. Баласы ургачыбы? Эркек баласы. Канча сүтү бар экен, ака? 8 литрден бир пиала камсыз алып келип бересиң одан. Бияка эмне болду, бересизби? Жалгаш экен. Бияка кошту коюң, ака. Баласына жүгүнүп атат. Ака, ыраазы болсо, сатып коюң, ака. 49 500 сом. Чиям жакшы. Бияка ошол жаштык үчүн болуп аткан 1500 сом коюп бериң, ака. Кимдир бирөө 500 сом берсе. Мол канча деп атасыз? 75. Баласы ургачы? Канчанчы баласы? Экинчи. Канча беришти, аке? Берип атат, базар аркыл берип. Биттен тууган мен. Бити тууган мен. Экинчиси. Канча сүтү бар эми? 6. 6 литр бар экен. Туугандар, каналга катталып коюңуздар. Боз үйлөр бар. Ака, боз канчада атасыз экен? 75. 75тенби? 65, 75. Боз экен, туугандар. Жакын боз. Ака, канча сурашты сыр боозу? Эми келди. Эми киргиздим. Жакын бооз экен, а тубат экен, а? Канчадан? Бул 75, бул 65. 75, 65 деп атты, туугандар. Жаш кунар. Бал туугандар, караңыздар. Канча берип койдуңуз, ака, сыр боозу? 80 миң бердим. Баласы ургачы? Эркек. Канчанчы баласы? 6та тууганда. 4-нчү баласы десе, балалар 6та дейишет. Жакшы берипсиз, ака. Бизден да жакшы. Алысына ал көргөзөрүң, мен сизге эмне кылам? Биз энди башырасы жок болот билем. Канча кылып койду? Алтын туу тур эди, туугандар, караңыздар. Бул эне балабы? Баласы эркек. Канчада атасыңар? 90 миң. Базар канча сурады эми? Канчанчы баласы? 6-нчы баласы экен, туугандар. Торпоктор кеп калыптыр, туугандар. Торпоктор канчада атасыз, аке? 17ден баштап 25ке чейин. 16лыгы ham бар, 15лиги ham бар. Булар кандай порода, аке? Швейц, Алато, Симентал, Лимузин. Номерди айтасызбы? Ооба, номер 553 0553 48 48 59 59 00. 00, туугандар, байланыша бересиздер. Бул сатылдыбы ошондо? Тары экен, а мындан да, базар экен. Бая буну мактап аттым да, кызым. Яман тары экен, эшекте тарлык кылды. Швед. Айтасыз, эмне учуп койду? 25 экен. Боло турганчы. Ака, уйду канчада атасыз? 80. Баласы ургачы? Канчанчы баласы? Экинчи баласы экен, туугандар. 80 миң сом деп атыптыр. Канча беришти базар? Канча беришти базар? 70ке берилбепти, туугандар. Жакшы. Мына уйду сурайынчы, өтө жакшы уй экен. Ака, уйду канча деп атасыз? 75 деп атат. Канча сүтү бар эми, ака? Баласы кандай? Ургачы. Базар сурадыбы, ака? Базар канча беришти? Мына жерде дагы өтө башкача уй турат, туугандар. Канчанчы баласы экен, ака? Канча деп атат уйду? Канча деп атасыз, ака, уйду? 150. 150 миң. Баласы ургачыбы? Баласы ургачы. Энеси бооз экен, а, жакынбы? Бүгүн эртең туйт, кудай кааласа. Канча деп атасыз эми муну? 150 деп атам. 150. Бир айланып көрсөтүп коеюн. Канчасы сурашты аке? Али сурай элек али. Мына кайра сурадым туугандар, 150 000 деп атыптыр. Канчада атасы эке уйду? 120. Баасы эркек экен. Ака, козулуу койлор канча? Козулуу кой жок, жолан козулуу. Козулуу. Козулар канча деп атасың? Козулар оптумга 7,5. 7,5 миңден, а? Наркылар ham сизден беке? 7,5 миңден деп. Туугандар. Козулуу кой сизден беке? Кой сизденби? Канчадан деп атасыз буларды? Алдым мына. 7700. Бул токто окшойт эке, а? Мына кочкор 7500 болду. 7500 сомго алыныптыр. Булар 7000 сом болду. Кары койлор да. Кары койлор. Союшка да булар, а? Мына койлор кимден экен туугандар? Канча деп атасыз аке? Бул канча? 10 000 сом. Ургачы? Ургачы. 10 000. 10 000 сом экен туугандар. Токту дейм, а була? Токту экен. Канча деп атасыз аке? Канчадан бул экөө? 9-дан. Кочкор экен, а? 9000ден деп атат. Детский койдун кочкорлору. Бооз беке булар? Канчадан деп атты? 40ка берип атты үчөөнү. Үчөөнүбү? Үчөөнү 40ка. Ака, балалуу койлору сизденби? Канчадан деп атыптыр? Эси жок экен. Козулуу койлор канчадан экен? 15тен. Канча тиш эми булар? 4 тиш, 6 тиш экен. 15 000 сомдон деп атыптыр азыр. Жакшы. Булар кочкорлорбу? Кочкор. Канчадан деп атасыз? 7,5 деп атам. Кеми бар. Кеми бар. Канчадан сурашты эми буларды? 6,5дан сурап атат. 6500 сомдон. Кочкор экен. Кайсы баа болду аке? Мынау. Кочкорбу бул, э? Солук. Солук. Канча бердиңиз? 12500. 500. Бербей дабы? Канча дедиңиз өзүңүз? 16000 дедим. 16000. 16000. Мына канча экен мына? 14 000 сомбу? Кочкор экен, а? Кочкор, буякта. Баласы эркек бекен? Жок. Ургачы. Канча деп атасыз экен койлорду? Балалы. Бериң, А тууган, канча деп атасыз? 15тен кеми бар. Канча тиш эми булар эке? 2 тиши бар, 4 тиши бар. 4 тиши, 15тен. Бар, тиши жогу бар. Канчадан сурады эми аке, сыр болсо? Базар канча кылды? 12, 13. 11-12 миңден сурап атыптыр туугандар. Караңыздар. Койлор. Текичтер. Кайда сатар өзү кимдики? Канчада алыптыр аке? Не жүрөсүң базарда? Мынага чыгып атасың, урушпасаң. Канча? Канча тиш экен бул? Эки тиштер. Канчадан булар, ака? 25тен. Болдар эркек окшойт, а? Бооз экен, а булар? Жакшы. Мына жерде дагы бир козулуу койлор турат. Канчадан, ака, ушул? 15тен. Канча тишем, ака, булар? Орто. Орто. Булар сатылып кетти. Сатылып кеттиби? Канчадан кетти? 9дан. 9дан. Баары кочкор экен, а? Кимден кой? Эси жок экен да. Ака, булар ургач экен, а? Ургач экен. Кочкорбу? Мына ургач окшойт. Ургачлар акыбет деп. Кочкорлор. Канчадан деп атасың? 30 миң. Канча тишем, ака, булар? Интернет 4 тиште. 4 тиштенби? Сурадыбы, ака? Канча беришти? 22 миң. 22 миңден сурашып берди буну. Кочкор экен. Караңыздар. Oxirida gaplashamiz unda. Канча тиш экен булар? Аралаш. Аралашпы? Канчадан деп атасың буларды? 18ден дейм. 18 миң сомдон. Чоңубу? Жок. Дөңгүгө. А, дөңгүгөбү? 18 миңден деп атыптыр, ака. Бул гисар окшойт экен, а? Аралаш. Каердики, ака, булар? Жаңы оокат го. Топтаганман да. Toplab ikkita bitta qilib olib qo'shib olib kelamiz da. Bir oycha boqdim. Bir ay жем депсиз да, а? Жакшы болот. Ака, туугандар. Жакшы. Базар канчадан берди эми? 15ден жолку берди. 15тен жолку берди дептир, туугандар. Жакшы. Мынау майда кочкор сизден окшойт экен, а? Арашандар. Арашанбы? Канчадан деп атасыз буларды? Полный алам десе 13 сомдон берем. Эки кочкор бар арасында. Тартпай коёт. Болду, ака, тартпам. Каерден келди, ака, бул? Бишкек. Бишкектен келип турат, туугандар. Арашан экен. Көп кочкор экен, ака? Кочкор экен дейм. Жок, шөлө калган бүт матка. Ака, туугандар. Мына бу каралар тартсаң, бу каралар кеч. Таза мияздагы бар. Бул да арашанга киреби ошондо? Арашан, наркы арашан мынакей. Таза арашандар. Мияз. Канал. Достук канал. Ка, телефон айтып коюң онда. Телефонду азыр 703 39 39 89 89 38. 38 номерге байланыша бересиздер, туугандар. Көрдүңүздөр. Паспорттар барбы булар? Паспорттары да бар экен. Караңыздар. Мынакей.